Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Sizlar bilan Uston Muhriddin. Aziz tomoshabinlar, bundan oldingi chiqargan videolarimizda juda ham kamchiliklari ko'p bo'lgandi. Shuni hisobiga mana Xudo xolasa yangi obyektimizni boshladik. 22lik qishlog'ida, Ash nohiyasi 22likda. Shu videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Xudo xolasa barcha ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Sizdan ishonch, bizdan kafolat. Qana bo'lmasa video roligimizni boshladik aziz tomoshabinlar. Ko'rishingiz mumkin. Mana Xudo xolasa chiroyli qilib dastlabki ustolar qilib beryapmiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xudo xolasa mana bugun 24 dekabr 2025-yil. Xudo xolasa hozir yangi obyektimizga kelganmiz. Men keldim Tojikistonga aziz tomoshabinlar. Ko'pchilik bundan oldingi qilingan ishlarni videosini qo'ya olmadik, nima qila olmadik. Xudo xolasa mana yangi solnish batareya qo'yilyapti. Nechta panel? 9 tami? 9 ta panel, 6.2 kilovatlik inverter, 5 kilovatlik batareya. Eng zo'rlari qo'yilyapti Xudo xolasa. Hozir mana profillarni установка qilindi, чётко qilib, qoidaviy qilib. Xudo xolasa ana shu videoda to'liq ma'lumotni aytib o'tamiz. Qanchaga tushdi, nima bo'ldi, hammasini. Videoni boshlashdan oldin bitta joyga o'ltirib, bitta kofeni damlab, videoga like bosib, kommentariyani yozib, Xudo xolasa nima xizmatlar bo'lsa ekrandagi Usta Elyorbek nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa Usta Elyorbek nomerlarini yozib qo'yamiz. Alo desanglar bo'ldi. Tojikistonda любой joyga dastlabki установка lari bor. Tojikiston Bapesh, Xudo xolasa videoni kuzatib boringlar. Mana aziz tomoshabinlar, Xudo xolasa birinchi panelimizni ham установка si boshlandi. Mana ko'ringlar. Xudo xolasa chiroyli qilib установка qilib beramiz. Ana Xudo xolasa aziz tomoshabinlar ketyapti. 3-panelni qo'yapmiz. Birinchi chiqargan video roligimizdan so'ng juda endi gapirishda kamchilik ko'p bo'lgan, boshqa bo'lgan. Xudo xolasa bunda kamchilik bo'lmasligiga harakat qilamiz. Kamchilik qilmaslikka Xudo xolasa mana qo'yilyapti mana Usta Abdurasul, pastda Usta Elyorbek, Xudo xolasa mana jamoamiz bilan birga Xudo xolasa qo'yilib borilyapti. Polni hamma ma'lumotni beramiz. Kanalimizni kuzatib boringlar Xudo xolasa. Musaffo osmonimizga hech qachon ko'z tegmasin. Ash nohiyasi 22lik qishlog'ida Xudo xolasa bu. Bizni musaffo osmonimiz Xudo xolasa doim mana shunaqa porlab tursin. Xo'p, ba'zi aziz tomoshabinlar, 9 ta panel qo'yilyapti. Maksimum o'sha 5400 vatt beradi Xudo xolasa. Ko'ringlar, mana ichkarilarni ko'rsatamiz bo'lgandan keyin. Mana shu 9 ta panelimiz 5400 vatt Xudo xolasa tok beradi. Xo'p, ana aziz tomoshabinlar, Xudo xolasa 9 ta panellarimizni qo'yib oldik. O'sha 5400 vatt maksimalni tok ishlab chiqadi, beradi. Quyosh zo'r bo'lsa, zo'r bo'ladi Xudo xolasa. Bemalol ishlatsa bo'ladi. Ichkarilarni ham ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Xo'p, mana aziz tomoshabinlar, ichkarisi ham xo'p 6.2 kilovatlik inverter qo'yilgan. 5 kilovatli batareya bu? 5 kilovatli batareya qo'yilgan mana Xudo xolasa. Xo'p, avtomatlari ham lekin hali bunaqasi bo'lmagandi. Mana ko'ringlar. Xudo xolasa chiroyli qilib qo'yib berdik. Hozir bitta ishlayapti. Hozir endi panel ulaymiz hozir. Paneldan ham zaryad olaveradi. O'zi ham svit kelsa, svitdan ham zaryad oladi, i paneldan ham. Svit o'chgandan keyin o'zi avtomatik qo'shiladi. Avtomatik qo'shiladi Xudo xolasa. Xo'p, mana hozir quyoshimiz yaxshi, osmonimiz musaffo, porlab turibdi. Hozir bitta panelni qo'shgandan keyin sразу o'zi zaryad olishni boshlaydi. Xo'p, mana Xudo xolasa aziz tomoshabinlar, qo'yib oldik. Hozir paneldan ham olyaptimi o'rtoq? Mana paneldan ham olyapti hozir zaryadni aziz tomoshabinlar. Agar quyosh o'sha panel quyosh bo'lmasa, svit bo'lsa, svitdan olishni boshlaydi keyin. Agar quyosh nimasi yetmasa quvvati. O'shanga hozir mana Xudo xolasa panelimizdan olyapti. Установка lari bo'ldi. Xo'p, zazemnilar juda ko'p ustalar e'tibor bermaydigan eng nozik joy mana shu bo'ladi zazemnilar. Xo'p, avtomatlari ham Xudo xolasa polni bo'ldi. Mabodo tok ko'payib ketib qolsa, mana bu narsa o'ladi, inverterlar ko'ymaydi keyin. Juda ko'p ustalar bunaqa narsani qo'ymayapti, inverter ko'yib qolib, keyin uy egasi juda qimmatga tushyapti. Shuni ham inobatga olasizlar aziz tomoshabinlar mana. Hammasi qoidaviy bo'lgan. Xudo xolasa tok ko'payib ketib qolsa ham bu arzimagan pul turadi, og'ishtirib qo'ysa bo'laveradi keyin. Sizdan ishonch, bizdan kafolat. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Xudo xolasa biz sizlar uchun xizmatdamiz. Doimo sog' salomat bo'linglar. Xo'p, aziz tomoshabinlar, mana bugungi установка mizni ham o'z nihoyasiga yetkazdik. Xudo xolasa hozir mana endi uyga kelib joylashdik. Xudo xolasa polni hisob-kitobini qildik. 9 ta panel, 6.2 kilovatlik inverter, 5 kilovatlik akkumulyator qo'yildi Xudo xolasa. Ana shu установка lar bilan, dastavkalar bilan birga Ash nohiyasi 22lik qishlog'iga plus minus 25 ming so'mga установка qilindi. 25 ming so'mga установка bo'ldi. Agar sizlar ham qo'ydirmoqchi bo'lsanglar, misol o'sha ketadigan materiallar расход ini hisoblanadi, mumkin ko'proq, mumkin kamroq bo'lishi mumkin. Shuni ham inobatga olasizlar. Tani internetda buncha degansiz, nimaga endi oshib ketdi deyishinglar mumkin. Shuni hisobiga misol ketadigan material hisoblanadi. Misol kabellari ko'proq ketishi mumkin, avtomatlari arzonrog'ini, qimmatrog'ini qo'yishinglar mumkin. Shunga qarab narxlar o'zgarib boraveradi. Kimga shunaqa sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lsa, ekrandagi usta Elyorbek nomerlariga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa, Tojikiston bo'ylab dastlabki установка larimiz bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Doimo sog' salomat bo'linglar.